Chollarnikiga soat 10da savobi janozaga boraverasan. Yosh qari ertaga Hamid Chollarnikiga savobi janozaga. Ye, kelinglar, kelinglar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Hamid aka bandalik ekan. Lekin bitta narsani tushunmadim. Nimaga gul sharla qilib qo'ygansiz? Tor yo'q bola, qanaqa bandalik, nafasingni siqqil. To'y qilyapman, qizimni chiqaryapman man, e? Janoza deb eshitdik-ku. Janoza degan bizga. Kim aytgan uni? Uzr, ming bor uzr. Janoza deb eshitman, to'y ekan. Kayfchilikda endi Saidjon. Hamid Chollarnikiga to'y ekan. Janoza emas ekan.